so'rama jalımsan. Yine kaçtın. Gaylar yine balap zo'ra qochib yotibdi. Uzoq xarab etadi. Mashinam qolmaydi, o'zingdan qolmaydi. Men sana bir deb aytaman. Prova al, o'qi jo'ra, o'qi. Bir avtomaktab Nerda o'qiy, shuni qachongacha yuraman, qochib. Ha, yur, men pravoya bir qoch jonim atiydi bulardan. Assalomu alaykum davlat. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Janob yigit, o'qiyman deb keldi. Avtomaktab vaqtida qisqacha ma'lumot berib bersangiz yaxshi bo'lar edi. Gullan Brek avtomaktabi davlat tomonidan litsenziya berildi, o'qishga ruxsat berildi. Ertadan boshlab o'qishimiz boshlanadi. B, S, Y toifalarida ichki tuzilishi, tashqi tuzilishi, yo'l harakati qoidalari har birini alohida xonada o'qitamiz. Yengil avtomobilning tuzilishi bilan maket turibdi. Hattoki ehtiyot qismlaridan bo'lib avtomobil tuzilishiga o'rgatamiz. Bor amaliy nazariy Muddati qancha bo'ladi? yengil avtomobillar bu toifalarda 4 oy 10 kun, bo'salar 5 oy 10 kun. Qisqa o'qiydi. Ikki kategoriya bir aytida olib ketadi. Bu yigitlar o'zi sizda o'qigan ekan, shunga meni olib keldi. Yur sana prova yapiraman. Qachongacha dedi, goylardan qochib yurasan dedi. Akşam ham quvaladı, bugün ham quvaladı, shunga bugundan provada o'qib boshlayapman da damlar. Qochimiz jonim atiydi. Ertadan keladi. Mayli kelin. Oldin nazariy o'qitamiz, keyin amaliyda avtodromimiz bor, avtodromga Rahmat aka. Ertaroq aytdingiz mana shunday damlar. Bormi? Sharoitimiz yaxshi, ko'rxonalar, issiq, yorug'. Unda ertandan kelaman, xudo xolasa. Bo'ldi, kelaversin. Brend avtomaktabimiz manzili Bek kafening yon boshimda. barchani kutib qolamiz.